bugun bizning manzilimiz Qala tumanidagi eng qadimiy qal'alardan biri katta qavat qal'a obyektidir bu yerga oldin kelish ancha muammo tug'dirardi sababi bu yerga kirish e, yo'llari yomon ahvolda edi bugun esa ko'rib turganingizdek bu yerda obod xonadon obod ko'cha obod mahalla mezonlari asosida amalga oshirilgan ishlar natijasida yo'llar tekislanib asfalt yotqizilgan bugun ushbu maskanga ko'plab e, xorijdan sayyohlar va mahalliy aholi ham kelib tashrif buyurib qal'a tarixini o'rganmoqda -ta. bugun biz ham bu yerni qayta o'rganamiz bilasizki liqala tumanida qal'alar soni ko'p va ushbu qal'alarni asrash keyingi avlodga yetkazish va bu yerga sayyohlarni jalb qilish maqsadida amalga oshirilayotgan ishlarni ushbu katta qavat qal'a obyektida ham ko'rish mumkin hozir ko'rib turganingizdek bu yerda katta o'zgarishlar yuz bergan qavat qal'a arxeologik obyektiga kirish qismining dastavval ariqlari toshlar bilan bezatilgan archa va gullar ekilgan kirish darvozasi temir panjaradan tayyorlangan qal'a haqidagi ma'lumotlar bilan birga qal'aning to'liq maketi o'rnatilgan faya ham qurilgan bu yerda qoraqalpoq milliyligini aks ettiruvchi ana shunday qora uylar ham qurilgan bu albatta ko'plab sayyohlarning e'tiborini jalb qilmoqda qadim tarixdan so'zlovchi ushbu arxeologik obyektida prezidentimiz shavkat mirziyoyev tomonidan ilgari surilgan obod xonadon obod ko'cha va obod mahalla mezonlari asosida qoraqalpog'iston respublikasi prokurori tashabbusi bilan amalga oshirilgan ishlar natijasida bu yerda merosni o'rganishga bo'lgan qiziqish ortdi qal'aga ziyon yetkazilmagan holda amalga oshirilgan ishlar bu yerga sayyohlarni jalb qilayotgani quvonarlidir qal'aga tashrif buyuruvchi har bir inson albatta qal'a yuqorisiga chiqib ko'rmoqchi bo'ladi lekin oldinlari bunda oz bo'lsa ham qiyinchilik bo'lardi hozirda qal'aga ziyon yetkazilmagan holda o'rnatilgan zino poyalar orqali qal'aning eng tepa qismiga chiqib qal'ani va qal'a atrofini bemalol kuzatish mumkin maxsus yurish yo'laklaridan <laughs> yurish qal'aga ortiqcha ziyon yetishining ham oldini oladi qal'ada ana shunday ishlar <laughs> amalga oshirilishi birinchi o'rinda <laughs> qal'ani atrofini va ichini tozalashdan boshlangan edi aslida va buning natijasini hozir ko'rmoqdamiz endilikda esa bu yerga tashrif buyurganlar faqatgina qal'a tartiblari va tozaligini asray olishsa kifoya madaniy meroslarimizni asrash unga ziyon yetishining oldini olishga barchamiz birdek mas'ulmiz nazarimda qadim tarixdan so'zlovchi ana shunday qal'alarni asrash va tiklash borasidagi ishlar eliqala tumanidagi boshqa qal'alarda ham amalga oshirilishi maqsadga muvofiq bo'lar edi nazarimizda zero mamlakatimizda madaniy meroslarni asrash va ularni keyingi avlodga yetkazish hamda mamlakatimizga sayyohlar oqimini kengaytirish bunday ishlar ulkan samara va natija bera oladi